Va undan tashqari magazinimizdagi ko'rishinglar mumkin shunaqangi 100% li pamuk, nima deydi, 100% suv shimadigan sochuvlarimiz kelgan. Ona bola komplektlari bor, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bularimiz ham hozirda скидка narxlarida 99 ming so'mdan chiqyapti. Bular Xitoy, toza original вышивка. Nima sababdan 99 ming? Ustilari toza original вышивка, qizlarga sarpasiga ham juda ham yaxshi narsa. И buni grammaji qalin. E'tibor beramiz, hurmatli azizlar, bular ana 550, 650 grammajli sochuvlar bo'ladi-yu, shunaqa grammajda bo'ladi. Ko'ryapsizlar, вышивка lari ham необычный. Bular hammasi yangicha dizayn. Bularimizni har xil ranglardan sotuvda bor. Narxlari 99 ming so'mdan chiqyapti. И ona bola sochuvlarimiz ham bor. Va undan tashqari bizning magazinimizga shunaqangi sochuvlarimiz kelgan. Bularimizni ham банный sochuvlardan bor. Qaranglar, sifatlari qanaqa zo'r narsa. Chetlari shunaqa кружева li variantda ishlangan, materiallari 100% li suv o'tkazadigan paxtali bo'ladi, azizlar. Kimga shunaqangi jullari to'kilib ketmaydigan sochuvlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilsanglar bo'ladi. Magazinimizda ertalab soat 9:00 dan kech soat 22:00 gacha ishlayapti. Ramazondan keyin soat 10 gacha ishlaydi.